Xabaringiz bor, İçki İşlar Vazirligi tizimida ekologiya politsiyasi tashkil etildi. Endilikda ushbu tuzilma daraxtlarni ruxsatsiz kesish, brakonyerlik, noqonuniy chiqindilar tashlash kabi ekologiya sohasidagi qonunbuzarliklarga qarshi nazorat tadbirlarini olib boradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi İçki İşlar Vazirligi patrul post va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi vakillari bilan hamkorlikda bir kunda 10 marotaba, tadbir boshidan esa 298 marotaba reydlar tashkil etishdi. Reydlar davomida xalq orasida o'g'itnasiz jumslar olib boru, zambushlikda oldini oluv, xalq orasida usudlar jumslar olib boru masalasi ko'tarildi. Aniqlangan tadbirlar davomida fuqarolar arasında mahalla fuqarolar jinlarini, mahkumlarini, aqsaqallarini birgalikda o'sha aniqlangan jumslar bo'yicha o'g'itnasiz jumslar olib bormoqda. Noqonuniy ravishda daraxt va boshqa o'simliklarni kesganligi uchun 9 nafar, chiqindilarni to'plash, tashish va tozalik talablarini buzganligi uchun 47 nafar, aholi punktlarida xazon va shoxshabbalar, o'simliklar va boshqa qoldiqlarni yoqib yuborganligi uchun 18 nafar fuqarolar ma'muriy javobgarlikka tortildi. Ekologiya sohasidagi boshqa huquqbuzarliklar esa 24 tani tashkil etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasining Darvent maqom fuqarolar jiyining aymog'ini tartibsiz chiqindilar joylashtirib atgan Qayqasqanning guvosi bo'ldik. Ham bu bo'yicha MPJ makankom fuqarolar jiyini boshlig'i ham sanitar tozalov korxonasi ishchilari bilan birgalikda chiqindilarni tartibli qilib belgilangan o'ringa tashlovi bo'yicha o'g'it-nasihat jumslar olib borilyapti. Bu yerda hammamizning maqsad bir tozalikni hamma o'z qo'limiz bilan ushlab apar salsak belgilangan o'ringa bir maqsadga muvofiq bo'lar edi. Qalamizning azodaligini ham tartibsiz chiqindi joylashpog'ona bir Çok koymağan bolar edik. Aholi ko'p to'planadigan joylar korxona muassasalarida 209 marotaba uchrashuvlar o'tkazildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar barcha hududlarda tashkil etilyapti.